85'te odam ko'ribdi. Xo'p. Xo'p, 18 daqiqada. Ha, 54 5 minutda ichida qo'y sotildi. 5 minutda. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda baraka bo'lsin YouTube-ning ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Choqoy mahallasidamiz. Haliginda bir adashmasam 10 minut yo 20 minut orasida bu yerda syomkaga qo'y chiqargandik. Bo'g'oz qovli qo'ylardi mana. Qirg'izistonnikini. Mana ko'rishlar mumkin. Video chiqqandan keyin o'zi sirazi tarzo telefon qilib, qo'ylarni hammasini olib qo'yibdi. Sonjon, qolmagandi. Assalomu alaykum. Barakasini bersin avvalo, lekin puliz yengildi. Qani? Puliz yengildi. 85ta odam ko'ribdi. Xo'p. Xo'p, 18 daqiqada. Ha, 54 5 minutda ichida qo'y sotildi. 5 minut. Ha, 54ta odam ko'rganda qo'y sotildi. Rekord qo'yib qo'yibsiz. Zamonza pichoqoyda 47 minut bor edi lekin. Muhammad Yahyo, siz 5 minutda qoyil qoldim lekin. Chu. Ana haydavoringlar. Sa, bismillahirrohmanirrohim. Mana akamiz, xudo xolasa, mana yozuvchi akamizga sog'liq qo'ylarda ehtiyotkorlik bilan yuklayapmiz. Bular bilasizlar, mana bo'g'oz hammasi. O'zi qachon kelyapti, Xonjon bilan sizga? Bular aka bugun keldi. Bugun keldi, bugun ketyapti. Ha. Egasi yo'lda ekan. Oldilaymi aka? Endi hozir Husanbekdan so'rab qo'yildi. Bo'ldi, bo'ldi aka. 2650 ga to'g'ri kelyapti. Ha, ber quruq qaytarma. Baraka bozorida ko'rib kelganman bo'lsalar, arzon qilib beringlar aka. Mana baraka bozorida chiqdi. Yashang aka. Deylar. Qayerdansizlar aka? Bizki yangi qo'rg'ondan. Yangi qo'rg'ondan. Aka, baraka topasin. Xursandmisizlar? Baraka toping aka. Aka, Alloh razi. Baraka toping. Biz rozimiz. Xudo xolasa mana egasiga chiqib ketyapti qo'ylar. Bo'ladi, bo'ladi. Tonjon, nishon. Xudo xolasa. Sonjon, xudo xolasa o'zingiz boryapsizmi? O'zim boryapman aka, xudo xolasa. Xudo rozi bo'lsin. Musofirda mehnatlaringizni rohatini ko'ringlar. Musofirda turib aka olishda yetkazib yuboramiz. Yashanglar, yashanglar.